bismillahir rohmanir rohim nasroniylar <laughs> o'zlarini dinga kiritgan bir <laughs> yangicha istiloh. rijaluddin Ikleros degan bir atama ya'ni ruhoniylik o'zbekchaga so'zma so'z tarjima qilganda rijaluddin degani bo'lsa u diniy tabaqa bu gapni eshitgansiz to'g'rimi siyosatchilar o'zimizda chiqib diniy tabaqa vakillari dindorlarimiz deb gapiradi xuddiki u dindorlik dinni amal qilish qandaydir bir tabaqani ishi u jamiyat ichidagi boshqalar bo'lsa dindor bo'lishligi shart emas mulla mullani bolasi mulla bo'ladi yana shu adashib mullani yani adas, mullan yo'liga kirib qolgan mulla bo'ladi bo'ldi bu ham xuddi o'sha gapda şey davlat amaldorlari boshqa tabaqa din amaldorlari boshqa tabaqa ana yani shu ikliruz yoki o'sha ruhoniylik deyiladi arab tilida esa rijaluddin bu qayerdan kelib chiqdi buni asli tagidan kelsak bu insonni evolyutsiya bilan yaralgan deyuvchi darvin nazariyasidagi kishilar aytadiki insoniyat tarixi uch bosqichdan o'tdi deydi birinchi bosqichda inson sehr jodu shunga o'xshagan narsalarga iymon keltirardi bu o'ta qadimgi davrlar masalan mus alayhisalom davrida no ham shunaqa bo'lgan rostdan sehrjoda rivojlangan bo'lgan shuning uchun ham o'shaga o'xshagan mo'jizalar berildi muso alayhissalomga o'shanga qarshi ya'ni ikkinchi bosqich deydi diniy tabaqa vujudga kelish bosqichi insoniyat tarixida uchinchi bosqich ilm fan bosqichi deydi bu uchinchi bosqichda mana fransiya inqilobidan keyingi ya'ni kanisaga inqilob qildiyu fransuzlar unutamiz hali tafsilotini shu bilan keyin yevropa diniy bosqichdan ilmiy bosqichga chiqdi o'rta asrlarda ya'ni umuman din yo'qolib demokratik jamiyat boshlandi hukumat ilmiy rivojlanish boshlandi shundan keyin insoniyat tarixida mana shu uch bosqichdan o'tdi deydi o'sha evolyutsiya nazariyasidagi tarix hop bu gap to'g'rimi aslida bir qarashda desangiz qisman to'g'ri qisman noto'g'ri masalan qisman to'g'ri deganimiz haqiqatdan bir zamonlarda insoniyat sehrlarga iymon keltirardi bir zamonda dindor bo'ldi hozirgi zamonga kelib hamma o'zicha ilmiy bo'lib ketdi aqlik qilib ya'ni lekin bu yerda hozir ular unutayotgan narsa tarixda birinchisi o'zi sehrgarlik davri bo'ldimi ana shu yerda muammo borda tarixda biz musulmon tarada aytamizki birinchi inson sehrgar emasda birinchi insoniyat musulmon edi sehr keyin kelib chiqdi buzilgan dinlar ortidan mana buni olloh qur'onda aytib qo'ydi bizga baqara surasida va ala mulki ma shayatin u sulaymon alayhissalomdan keyin chiqdi sehrgarlik shu sulaymonni mulkiga tuhmat qilib shaytonlar to'qilgan narsaga odamlar ergashib sehrga ya'ni ana shu sulaymonni dini deb ergashib ketdi demak biz to'g'ri talg'in qilsak nima bo'lar ekan qarang birinchisi marhalatu tadayun bo'lgan insoniyat tarixida o'zi ya'ni dindorlik bosqichi uni buzilgan ko'rinishi marhalatu sehr bo'lgan keyin sehrgarlik ko'rinishi ular aytayotgandek birinchi sehrgarlik keyin dindorlik paydo bo'lmagan birinchi dindor bo'lgan insoniyat o'zi keyin sehrgarlik buzilgan ko'rinishdan kelib chiqqan hhorut marutga sehr tushirilgandan keyin odamlar o'shani noto'g'ri talqin qilib o'rganman desa ham o'rganib musulmonlikdan keyin kofir bo'lgan ana shu yerda aldaydi ular insonlarni tarixda aks qilib ko'rsatadi endi biz mavzuga hozir yana qaytaylik shu yerda ular aytadiki demak dindorlik bosqichi insoniyatda haligi diniy tabaqa vakillari o'rta asrlarda qolib ketdi deydi qarang chunki ular dindorlikni qayerga qo'ydi o'rta asrga qo'ydi birinchisi sehr ikkinchisi dindorlik ucinchisi ilmiy hozir biz ilmiy davrda yashayapmiz şey deydi shunga binoan eshitasiz siz dindan gapirsangiz diniy davlat desangiz da sen bizni deydi o'rta asrga qaytarmoqchimisan deydi shunda tushuningki bu mana shu evolyutsiya nazariyasi bilan fikrlaydigan darvinni aqidasidagi odamlar bular siz unga aytingki men o'rta asrga qaytarmoqchi emasman undan ham avvalga qaytarmoqchiman seni qachon desa o'zi odam yer yuziga tushgandagi odamiyligiga ya'ni mo'min tarzdagi insoniyligiga qaytarmoqchiman o'rta asr asrdagi sehrjodu yoki bir qoloq'lik zamoniga emas ho'p hozirgi ilmiy davrni aytaylik dağır. ilmiy davr ham dinga teskari emas nimaga sizlar uni ajratib olyapsizlar muammo mana shu yerda masalan islom tarixiga qarasak ilmiy davr bilan diniy davr bitta bo'lib ketdimi umaviylar davrida aytdik abbosiylar davrida xalq musulmon edi dindor edi xuddi shunga o'xshab ilmli edi teskari keldimi bir biriga yo'q nimaga sizlar uni alohida alohida da, davr qilib xuddi shunday hozir ham ilmiy davrga diniy davr hech qachon zid kelmaydi buni voqelik ham tasdiqlaydi masalan o'sha ilmoniylar yoki o'sha uh, dunyoviylar sekularizm aqidasidagilar o'ylaydiki dindorlik davri ilmiy davrga zid deb o'ylaydi agar biz dindor bo'lsak ilm fandan orida qolib ketamiz deb o'ylaydi lekin voqelikka qarang shuni aksini ko'rasiz misol uchun bitta bir misol turkiyadagi ana shu sekulyarizm aqidasidagilar dunyoviylar aytardiki kamol otaturkdan keyin paydo bo'lganlar biz qachonki dinni yo'qotsak yevropaga o'xshab rivojlanamiz deb o'yladi kamol otaturk o'tdi shunaqa aqida bilan unga o'xshagan qancha yana ortidan izdoshlari o'tdi turkiya bugun biz bilgan dunyodagi eng yetakchi davlatga kimni qo'l ostida aylandi oz moz bo'lsa ham dindor bo'lgan partiyani qo'l ostida ana shu hozir biz bilgan yetakchi davlatga aylandi ilmoniylari ya'ni o'sha sekularizm dunyoviylari hali ham yuribdi demak mana shundan ko'rinyaptiki dindorlik davlatni rivojlanishiga to'sqinlik qilmas ekanmi rivojlanyaptiku mana qurol yaroq jihatdan ham o'zi samolyotni ishlab chiqaryapti himoya tizimini ishlab chiqaryapti sputnik uchiryapti nima qildi ya'ni dindorlik unga to'sqinlik qilib endi ana o'sha sekulyarizm aqidasidagi davlatlarni qarang masalan bizda o'ttiz yil sekularizm bilan boshqarilingan dunyo davlatdan dindan ajratib ya'ni davlatni dindan dunyoni dindan ajratib boshqarilgan nima ishlab chiqarilganteko damasdan boshqa hech narsa ishlab chiqarilmagan uni ham xitoy ishlab chiqarib bergan kelib yoki koris yoki yaponiya hech narsa ishlab chiqarilmagan ko'ryapsizmi nima ilmi fanga to'sqinlik qiladi dinemas ana yani shu dinni davlatdan siyosatdan ajratish ilm fanga to'sqinlik qiladi hech narsani ishlab chiqarilgani yo'q maqtangan narsa paxta faqat bizda uki u ishlab chiqargan narsa emas olloh yaratgan narsa bu lekin buo ishlab chiqaryapti m n dindor hukumatlar qarasangiz dindor demasak ham har holda baribir din kerak bizga musulmonmiz biz deyotgan mana o'sha hukumatlar xuddi shundayk misrda ham mana dindor jamoat ihvonlardan olishdida mana shu e, almoniylar ya'ni dunyoviylarga hozirgi sisi hukumatiga topshirishdi nima o'zgardi nima islohot bo'lib ketdi shundan keyin qarasangiz ikki yil bir yil o'sha ihvonlar hukumatda o'tirgan paytda yaxshiroq bir islohotlar qilayotgundi hamma sohada hozir besh yil bo'ldimi olti yil bo'ldi qancha hech narsa qilgani yo'q endi mana bu mavzuga qaytamiz ular aytyaptiki o'sha sivilizatsiya ya'ni evolyutsiya bilan inson paydo bo'lgan deyuvchilar inson birinchi bosqichlarda sehr joduni olamni boshqaruvchi narsa deb e'tiqod qilardi deydi keyinchalik insonni ilmi ongi rivojlandi keyinchalik bu sehrgarlar o'zlariga ibodatxonalar qurdi deydi sehrlar bilan odamlarni qo'rqitib ular o'zlari odamlarga bosh bo'lib oldida keyin ibodatxonalarga kirgan sehrgarlar vaqtlar o'tib dindor bo'lib ketdi deydi ularni tushunchasi bo'yicha din sehrgarlikni mevasi o'sha bir paytlar ibodatxonalarga kirib olgan sehrgarlar din nomi bilan ikkinchi bosqichda odamlarni boshqardi deydi bu gap ham qisman to'g'ri lekin hamma dindor unaqa bo'lmaganda ular shu yerda xiyonat qilyapti masalan fir'avnni yonidagi sehrgarlari borku muso alayhissalomga qarshi kurashtirgan ana o'shalar ham dindorlar bo'lgan firavnni dindorlari ya'ni lekin unga muxolif bo'lib haqiqiy din keldimi ular ana shu e'tibordan hozir o'sha evolyutsiya nazariyasi sohiblari tarixda haqqoniy dinni ko'rmaslikka olyapti qarang sen aytayotgan narsa bor deymiz biz ham lekin o'sha botil dindorlik uchun sen aytayotgandek sehrgarlikni davomiligi de uchun olloh haq dinni jo'natgan nimaga unda tarixni o'sha joyini sen aytmay o'tib ketyapsan kahanati yani firavnga qarshi firavn sehrgarlariga qarshi yoki o'sha dindor deyilgan tabaqa olloh haq dinni jo'natdiku un ular shu joyda yashirib o'tib ketadi shu bilan xuddiki din o'zi yo'q narsa u faqat sehrgarlikni mevasi demoqchi bo'ladi olloh har qanday ummat bo'lsin unda ogohlantiruvchi o'tgan ya'ni o'sha botil din sehrgarlikni sarqitidan keyin paydo bo'lgan dinni to'g'rilaydigan qilib olloh haq dinni jo'natgan masalan sulaymon alayhissalom davri sehrgarlik davrimida yo'q haq din bilan boshqarilgan davrda o'sha baqra surasidagi oyatga binoan muallif aytadilarki biz o'sha nasoniylardagi ikleroz ya'ni o'sha rijaluddin dindor tabaqa bilan qadimdagi firavnlarni sehrgarlari o'rtasidagi o'xshashlikni uh inkor qilmaymiz haqiqatdan ikkalasi ham o'sha vazifani bajargan qadimda muso alayhissalom davrida firavnni yonidagi sehrgarlar sehr bilan xalqni bosib bergan bo'lsa keyinchalik nasroniylar imperatorlarga xalqni din bilan bosib yurgan hozirgi kunda ham bunaqangi dindorlar borligini inkor qilmaymiz lekin biz inkor qilayotgan narsa din faqat shu emas haq din bor shu yani zamonlarda hammasida o'sha sehrgariga ham botil diniga ham qarshi haq din bu tushuncha makka mushruklarni miyasidagi ishkal shu edida shuninguchunha rasululoh sallallohu alayhivasallami sehrgr eyisha ular o'ylashardiki o'sha qadimda shunaqa bo'lardi podshohlar diyonda sehrgarlar o'sha orqali davlat boshqariladi bu ham shunday qilmoqchi deb o'ylashib rasulullohni sehrigar deyishgan biz aytamizki bu ikki toifa ham asl sahih manbasidan uzoqlashib ketgandi ya'ni sehrgarlar ham yoki anavi dindor tabaqa masihiylarde alloh taolo muso alayhissalomga tavratni tushirdi uni yahudiylarga saqlashlikni buyurdi ulamolar robboniylar uni odamlarga ta'lim berish kerak edi o'sha diniy tabaqani buzilgan qismiga ham qarshi va sehrgarlarga ham qarshi va undan biror narsani yashirishdan uni dunyoning arzimas matohlariga almashishdan qaytardi lekin vaqtlar o'tib olloh qaytargan narsani baribir yahudiylar qildi ya'ni qadimdagi fir'avnni yonidagi sehrgarlardan banu isroilni ulamolarini farqi qolmay ketdi xuddiki musulmonlar ham nasroniylar ham shu bosqichdan o'tganidek ular ibodatxonalar qilib olib o'sha yerga kirib ibodat qilardilarda uyga tushgan vaqflarni yeb yotardilar din nomi bilan keyin mana shu botilni yo'qotish uchun olloh yana yangi payg'ambar jo'natdi bani isroilga uki e. iso alayhissalom u kishi o'zgargan tavrotni to'g'irlaydigan qilib injilni olib keldilar mana shu diniy tabaqaga aylanib qolgan yahudiylarni ulamolarini haqqoniy dindor qilishlik uchun payg'ambar bo'lib keldilar shuing uchun ham iso alayhissalom o'sha yahudiylarni ulamolarini bayul ahd ahdni sotganlar deb nomladilar avladul afai ilonlarni bolalari bular gubbadu dunyo dunyoni bolalari bular deb nomladilar bu injilda kelgan gaplar shu hozirgi nasoniylarni qo'lidagi injilda demak ular dindor shaxslar deb atalinmaydi sehrgarlar deyiladi o'sha yahudiylar shunaqa olimlarni xuddi shuningdek hozir ham o'shakdagi buzuq olimlarni yoki bizni masjidlarimizdagi buzuq olimlarni biz dindorlar demaymiz o'shani bizga rukash qilma ular kahanati fir'avn deyiladi firavn zihrgarlari ular iso alayhissalom odamlarni to'g'ridan to'g'ri olloh bilan muloqot qilishga chaqirardilar ya'ni u borib sen haligi kanisadagi bir rohibga yahudiylarni axbor olimlariga dardingni aytishing ularga borib tavba qilishing ulardan borib kechirim so'rashing kerak emas to'g'ri allohdan so'ra allohga istig'for aytdirdilar mana iso alayhissalomni gaplari bor injil mattada kelgan deganlar ummatlarni boshliqlari ummatlarni egallab olyapti ularni kattalari ularga hukmron bo'lib olyapti sizlarda esa bunday bo'lmasin ya'ni o'sha o'tgan ummatlarni kattalari dindorlari ularga hukmron bo'lib dunyoviy mansab sohibiga aylanib ketyaptiku rijaliddin haligi kahanaga aylanib ketyapti ana shunday bo'lmasin sizlar deb ogohlantirganlar ummatlarini lekin aslida bunday qilib muso alayhissalom ham ogohlantirganlar baribir yahudiylarni olimlari buzilgandek iso alayhissalom ham qanchalik o'zlarini olimlarini bundan ogohlantirmasinlar poplar va rohiblar ular ham baribir buzildi ular ham o'sha o'tmishdagi yahudiylarni olimlariga o'xshab rijaliddin bo'lib alohida bir tabaqa bo'lib oldi u din ortidan kun ko'rardi vaqflarni yeb siyosiy bir mansab sohibiga aylanib qoldi qurular hech qanday dindor odamlar bo'lmadi imperator ularni dastaklardi e, va ibodatxonalarida yashardilar ular xuddiki imperatorni boshqaruvi piramida shaklida bo'lgandek diniy tabaqani ham boshqaruvi piramida shaklida nusxa ko'chirildi ya'ni imperatorni boshqaruvi piramida shaklida degani masalan boshida imperator keyin vazirlar keyin hokimlar keyin boshqalar keyin oxiri tabaqada askarlar turadiku iso alayhissalomga ergashib davo qilayotgan kanisa sohiblari nasorolar ya'ni ular ham o'zlarini mansablarini shunday qilishdi tepada pop turadi uni pastida asqoflar ya'na uni pastida boshqa kichikroq tabaqadagi vakillar uni pastida eng kichkina rohiblar mansabga aylantirishdi demoqchida xuddiki imperatorlarga o'xshab ana shu asosdan keyin din davlatdan ajraldi imperator o'zi kanisani bunaqangi qilib o'ziga imperiya tiklashligiga qo'yib berdi sababi shuni evaziga imperatorni imperiyasi tinch turardi hozir ham shunaqa qilib qo'yib beradiku ma na muftiy muftiynig tagida bosh imom xati uni tagida kichkina imomlar noib imomlar keyin e, ko'rmurutlar piramida bo'lib turadi davlat qo'yib beradi diniy tabaqaga ana shunaqa qilgani nima uchun chunki shuni evaziga davlat ham qulog' tinch eydi o'sha odamlar shular bilan ori bo'lib turai demak ikkita piramida bo'ladi davlatda birinchisi mana hukumatni piramidasi ikkinchisi diniy tabaqani piramidasi ana yani shu ikki ajralish din, diniy va dunyoviy degani bizni islomda o'sha şey bitta bo'ladi masalan umar roziyallohu qarang ham diniy ham dunyoviy rahnamomi edilar u kisi ya'ni s boshligmiedilar yo hokim boshqa u kishi diniy tabaqani diniy masalalarni boshqa birovga berib qo'yganmidilar yo'q usmon roziyallohu anhu ham ali roziyallohu anhu keyingi xalifalar ham hammasi dinni ham dunyoni ham hammasi boshliq o'shalar shuning uchun shuni jamlanganligini ko'rsatish uchun ummatni dunyosiga boshliq odam ularni diniga ham boshliq bo'lib umom o'tadi bizda shu ma'noni ko'rsatib berish uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan avval qayta qayta aytganlar abu bakrga buyuringlar imom o'tsin deganlar nima uchun odamlar ko'rsin bizda o'sha sen aytayotgan diniy tabaqa vakili dunyoviy tabaqani ham piramidani ham boshlig'i o'sha bo'ladi sen islohing bilan aytgandada ya'ni u boshqa boshqa odam bo'lmaydi ana shu uchun boshqalar umar o'tsin unday qilsin bunday qilsin deganda rasulullohni qattiq jahllari chiqqan abu bakrga buyuringlar abu bakr o'tsin imomga deganlar baan bitta imom o'tish u katta bir masala emas kim imom o'tsa ham nomuz qabul bo'laveradi umar o'tadilarmi ali o'tadilarmi lekin nima siyosat bor buni tagida ana shu masala bor ya'ni diniy dunyoviy deb ajratilmasin shundan sahobalar tushundiki rasululloh bizni dinimizga boshliqligiga rozi bo'ldilar bu kishini abu bakrni endi dunyoyimizga boshliqligiga rozi bo'lmaydilarmi dedilarda dinni hech qanday davlatdan ayirmasdan diniy boshliqni dunyo boshliq qilib qo'ydilar ikkaasi bitta endi ingliz tarixchisi wils aytadi iso alayhissalomni masihiyligi bilan kanisani masihiyligi o'rtasidagi farqni aytadi yasuning ta'limi ya'ni iso alayhissalomni aytyapti bu yangicha nubuvvat ko'rinishidagi ta'limdi deydi yangicha degandan maqsad ya'ni haligi eski botil dinlardagi quruq rasmiyatchilik rasm rusum urf odat emas yangilab kelgan avvalgi ibroniy payg'ambarlarni zohir bo'lganidagi ko'rinish edi deydi kahnutiy emas edi deyapti kahnutdiy degani ana shu ruhoniy faqat haligi ruhiy olam bilan shug'ullanadigan diniy tabaqa bo'lib ajralib oladigan unaqa emas shuning uchun ham yasuni deyapti xos ma'badi yo'q edi hozirgi bu poplarni ma'badi bo'lmasa pop bo'lmaydi uni ya'ni ibodatxonasi bo'lmasa yasuni ma'badi hamma yoqdi ya'ni yer yuzi yoq mabad rasululloh hadisda aytganlaridek hamma yoq meni uchun masjid deganlarku alohda bitta cherkovga o'xshagan bir nima qilib olib o'sha yerda ibodat qilmaymiz biz ko'ryapsizmi shundan ham mana qarang din yer yuzidagi hamma masalaga aralashish kerakligi uchun ham rasululloh aytganlar bizni xos bitta ibodatxonamiz bo'lmaydi deganlarad yer hammasi menga masjid deganlar bu nima degani masjidning ahkomi yerni hamma yog'iga o'tadi degani ha unda alohida masjid nima qilyapmiz desa endi shunga shunchaki bir vosita u to'planishga uniham muayyan joyi yo'q qayerda bo'lsa qilaveramiz uni u yasu deyapti ingliz tarixchisi aytyapti uni o'sha bugungi nasoniylardan farqini farqlab yasuni muqaddas deb atagan bir e, mahbus bo'ladigan yeri ya'ni kanisasi bir haykali ya'ni ibodatxonasi yo'q edi yoki uni bir rasm rusmlari diniy e, urf odatlari shunaqangi narsalar yo'q edi va uni qurbonligi ham yo'q edi masalan kanisada shunaqa bo'ladiku endi yiliga qurbonlik atab turish kerak bo'ladi qon chiqarib turish unaqa narsa yo'q edi uni qurbonligi ushu qiluvchi qalbi edi -de, deyapti ya'ni allohga shu bilan qalbida u kishi taslim bo'lgan qalbini qurbon qilgan deyapti u kishining da'vat hayati maiza ko'rinishidagi hay'at edi ya'ni shu qayerda ko'rib qolsa odamlar da'vat qilardilar maruza qilardilar u kishining moli ya'ni sarmoyasi shu maruzasi edi hech boshqacha bir rasmiyatchiligi yo'q edi 'z haqda shunaqa bo'ladi rasulullohni yo'li ham shunaqa bo'lgan boshqa u rasulullohdan keyingi islohotchilarni yo'li ham shunaqa bo'lgan sarmoyasi ma'ruzasi bo'ladi alohida bitta haligi nimasi bo'lmaydi o'zini bir maqarra deydiyu ya'ni ibodatxona il bo'lmaydi birdaniga o'zga bitta ammo to'rtinchi asrda masihiylari bo'lsa ular isoni shu injildagi ta'limotlarini asos tarzida olishgan bo'lsada lekin asli ularda ya'ni shu yangi paydo bo'lgan to'rtinchi asrdagi milodiy nasroniyligi kahnutiy diyonat kahnutiy degani shu ruhoniy albatta bitta cherkov kerak o'shayega kirib olib qurbon qilish kerak ma'lum rasl usm bor cho'qintirish masalan xoch yasash kerak va hokazo shuni ko'ringda bizni musulmonlarga ham xuddi shunaqa tushuncha bor hozir islom islomdesa birdaniga nimani tushunadi masjidni tushunadi shu katta bitta dumaloq gumbaz bor masjid kerak minorasi bor masjid kerak uni bo'lmasa masjid bo'lmaydi ichida keyin minbarda naqsh inkor qilinishi kerak axir rasululloh sllohu alayhi vasalam shunday to'rtburcha ibodat qilib ketaverganlar ichida degan gap tushunmaydi ana shu kahnudiy islom degani ya'ni faqat shu rasmiyatchilik ma'nosidagi islom bu nasroniylarga ham to'rtinchi asrda kirgan iso alayhissalomni dini unaqa bo'lmagan bizni musulmonlarga ham xuddi shunday bu narsa mana ummaviylar davridan boshlandi hijriy ikkinchi asrlardan dinni faqat shunaqa rasm rusm tarzda tushunish ularni o'sha botil asoslaridan biri yana rijalud ya'ni o'sha diniy tabaqa ularni fikricha xalq bilan olloh o'rtasidagi vosita shunga binoan inson to'g'ridan to'g'ri robbisiga o'zi murojaat olmaydi nima qilish kerak kanisaga boribdinga murojaat qilish kerak diniy tabaqa vakillariga o'shalar uni dardini tepaga yetkazib berish kerak edi keyin tepa kechirsa ularga aytib berish kerak xalqqa tepa kechirdi seni deb olloh ya'ni endi qarang xuddi shu ish hozir qilinayotgan mana shu sufizmdagi aqida emasmi odam to'g'ri o'zi ollohga duo olmaydi illoki o'rtadagi bitta sufi imomni kirgizish kerak avliyoni bo'lmasam tepaga yetib bormaydi uni dardi o'shani duosini olsa kechirilib ketadi bo'lmasam kechirilmaydi xuddi mana shu aqidani o'zi bu ana shunga binoan rijalu vakillari ya'ni diniy tabaqa vakillari o'zlarini ollohga tenghur qilib qo'ydilar mana shu olloh qur'onda oyat aytgan narsa ular o'zlarining ahbor ya'ni olim va rohiblarini shu diniy tabaqa vakillarinida ya'ni ollohni qo'yib rob qilib oldilar degan ya'ni o'shandan borib kechirim so'raydi o'shandan borib mag'firat talab qiladi hamma narsani o'shandan qiladi ana shundan shunaqangi darajada bir yomon tushunchalar kelib chiqdiki keyinchalik din tabaqa vakillari injilni tafsir qilish huquqini xalqdan mutlaq olib qo'ydi ya'ni ollohni maqsadini ular ollohni nomidan ish qilgani uchun diniy tabaqa vakillari aytardiki faqat biz tushunamiz injil ollohning kalomimi ha sen dunyoyingda ishlab yurgan odam qanday tushunasan uni faqatgina diniy tabaqa vakili ollohn nomidan gapiradigan bo'lib uni biz tushunamiz uni biz tafsir qilishimiz kerak deb xalq masalan injilni o'zicha o'qisada bu diniy tabaqani ishlarini noto'g'riligini tushunib qolsa odamlarni og'zini ana shunaqa yopishardi sen injilni o'zingcha tafsir qilma tushunmaysan uni deb bu sunnat yo'l ya'ni rasululloh hadisda aytganlaridek bizni ummatga ham shundayligicha o'tdi hozir mana qarang qur'onni tafsir qilaman desangiz kim senga huquq berdi deydi kim senga deydi shayxlik unvonini berdi deydi birinchi aytayotgan gap shu hilloki ana shu tarixda kanisaga imperator e, pop degan medal taqqanidek hozir ham prezident bir mullaga bu shayx bo'ldi degan medal taqish kerak ekan ana shundagina keyin u qur'onni tafsir qilar ekan ham mumkin emas qur'oni tafsir qilish ming yil o'qisang ham deydi o'zingcha tushunma deydi men o'zimcha tushungani yo'q mana ulamolarni so'zlari bilan yo'q qiziq yo'q unga shunday turaveradi ko'r va kar bo'l o'zingcha tushunma deydi u xuddi mana shu injilni shunaqa qilardi nasronylar keyin shundan sukukul g'ufron degan narsa kelib chiqdi bu indulgensiya deyiladi shu g'arb tilida ya'ni mag'firat chiptasi yoki mag'firat kitansiyasi bu nima edi siz cherkovga borasizda ma'lum pul to'laysiz xuddi bankka pul qo'ygandek o'shani evaziga cherkovdagi poplar rohiblar panjani orqasidan turib tepaga murojaat qilib bir qorong'u xonaga kirib ketadida ikki uch soat keyin sizga qog'oz olib chiqib beradi mana tepadan ruxsat keldi seni gunohlaring kechirildi degan o'shani olasizda siz keyin xursand yuraverasiz bo'ldi man meni gunohlarim kechirilgan meni hujjatim bor deysiz yani ana shu sukukul g'ufron deyiladi yoki shu induensia degan narsa kimni ustidan kulyapti endi bular qarangm o'zlarini o'zlari bir birini xalq shu darajada endi ahmoq bo'lganmi deysiz shunga ishonib ketavergan olloh oyatda aytgan narsa ana shuda firavnni va qavmini haqidadeganku qavmini shunday yengiltaklik bilan yo'ldan ursa arzimas narsalar bilan ular shunga itoat qilib ketaverdi degan posiqqan bo'lib bular ham xuddi shunaqa qildi nasro xalqi ham o'sha endi odamlarni siz bu darajada aqlsiz deb o'ylamang o'sha paytdagilarni aqli bo'lgan ularni nimaga bunday qilgan aqli bo'lsa ham desa chunki ularga ham shu narsa yoqqan ular ham o'zi bir fisq fujurni yoqtirgan xalq o'ylaganki ertaga qiyomat bo'lsa ham rohibni yoqasidan tutaman mana shu meni aldagan deyman keyin olloh meni kechirib yuboradi chunki o'sha ollohni nomidan menga va'da berdiku deb o'ylagan buni ham hozir shundayligicha musulmonlar qiladi sen mana shu shayxni etagidan tutib jannatga kirib ketasan deydi ana shu qadimdagi mag'firat kitansiyas berishdan farqi yo'q buni ketayotganigiz jannatni bizni ham olib ketang o'sha yerga unutmang bizni deydi shafoat qiling deydi xuddi shunaqa aqida faqat qog'oz chiqarib bermayapti xolos bu qog'oz chiqarib berish bor bizda ham faqat mag'firat qog'oz emas bu diplom bugun hozir bizda siz masalan yigirma yil o'qisangiz ham dindan gapirishga haqqingiz yo'q lekin boringda ularni haligi chiqarib qo'ygan madrasasi mahatida karidorda o'qing bir to'rt yil uxlab uxlab chiqing darslarga kirib sizga diplom beriladi o'sha diplom keyin sizni hamma narsani gapirishingizga huquq beradi gunoh kechirilgan demasa ham lekin mana shu indulgensiyadan farqi yo'q uni mag'firat diplomidan ya'ni mumkinki sizga hamma narsani gapirishingi chunki diplomimiz bor sizda ana shu narsa xalqni hayotini tamom yakson qilib tashladi yevropada hamma bilgan ishini qilib yuraveradi bir yilda birmi bir haftada birmi cherkovga borib qog'ozni olib keladi bo'ldi tushlik zaifni yeyaveradi hamma bir birini aldab ketaveradi zino qiladi o'g'irlik qiladi odam o'ldiradi rohibga borib pulni yaxshigini beradi kechalib ketaveradi keyin bu diniy korrupsiya desangiz ham bo'ladida buni keyin ana shu hujjat keyinchalik o'n yettinchi asrlarga kelib milodiy ya'ni ateistlar dinni ustidan kulib tamomiy uni davlatdan ajratib tashlashligiga hujjat bo'ldi birinchi o'rinda masihiylik dinini o'shani asos qilib keyin umuman har qanday dinni din bu mazhara odamzodni ustidan kulish deb tamomiy davlat va jamiyatdan ajratib tashladi o'n yettinchi asrga kelib chunki haqiqatdan u din mazhara əsrətdə. lekin tushunmaganlar nima qilyapti buni o'sha şey masxara haqiqiy şey, o'sha kanisani dinini hamma din shunaqa deb o'ylayapti lekin biz aytyapmiz bizni islom unaqa emas hatto mana qarang rasululloh kechirsalar ham bir odamni bu ummatni eng birinchi darajalik diniy vakili ollohni nomidan vakil olloh kechirmaydi uni agar kechirimga layoqatsiz bo'lsa masalan abdulloh abdullohqs istig'for aytasizmi unga istig'for aytmaysizmi yetmish marta istig'for aytsangiz ham olloh kechirmaydi mm -hmm. o'qima janoza ularga dedi alloh rasuliga ko'ryapsizmi bizda ana shunaqangi olloh nomidan vakil bo'lib mag'firat chiptasi chiqarib berish yo'qolisin uchun olloh ana shunday qildi payg'ambarki istig'for aytsa yetmish marta aytsa ham kechirilmaydimi avliyosi kelmaydimi endi boshqa senga yigirmata diplom chiqarib bersa ham mag'firat qilin deydigan o'zingni o'zing aldama qilayotgan ishingga qara tavba qilmasang olloh kechirmaydi